Hammaga salom bolalar. Bugun biz mana shu taksi boss o'yinini o'ynaymiz. Bu o'yin 5 ta 6 ta qismgacha bo'linadi. Ya'ni 5 ta 6 ta qismga chiqadi bu o'yin, chunki juda uzoq. Eng zo'r maqsadimiz bo'lsa, eng zo'r mashinani olish. Hop, mana kirdik kartaga. Hop. Mashinalar bor. Nima deyapti? Yetmayapti. Nimalar bor ekan? Hop bolalar, mana keldik. Bu yerda mana mashina sotadi. Ford Escape. Nima qilish kerak, buni sotib olamizmi? Mana shu uchalasini sotish bo'ladi. Qanaqa mashina ekan? 2,5 ming ekan. Sotib olamiz. Kapat. Qaysini esi kerak buni? Mana. Mashina bormi? Bizda mashina bor ekan, bo'ldi. Hop. Endi boraylik bola biza. Hop, taksichilik qilishga. Hop, mana mashina qo'yamiz. Ikkita ekan bizda mashina. 2,5 ming. Sumani ezamiz. Ketdik. Enterni ezamiz. Mashinani doshida men doshim aytgan bo'lishi mumkin. Agar muammolar bo'lsa, kommentga yozib ketinglar. Birni 901, ya'ni yozuvchalarni ko'rsa bo'lar ekan bolalar. Hop, bu bittasi 3 ketyapti o'zim. Ketdik, bosing. Telefonim o'zi kuchlik, qotayotgan sabab jicha qotishayotgan bo'lishi mumkin, chunki anaqa bor, ya'ni prosessorga yuk tushyapti bunda. Hop, qaytadi bormi? 2 yulduzlik. Yo'qmi? Buni asosan drift qilsa bo'lar ekan bolalar. Drift qilib yuramiz endi. Hop, nima deyapti? 5 yulduz. Hop, bizga ma'qul chiqmayapti-yu. 5,5 yulduz. Mana bitta chiqdi kelandi. 80 metrda ekan. 20 metr, mana bu odam ekan. Orqaga. Hop, bu 3 yulduz deyapti. Oldi karkavashga yashak ekan. Ketdik. Hop, ketyapmiz bolalar. 700 necha? 690 metr shuncha ekan. Qulon qochishlarni keyingi videoda to'g'rilayman. Kecha boshqa ilova o'tkazaman. O'zi chipimga dag'alashga tushyapti. Chunki telefondan qilishdan qilayotganim tufayli shunaqa bo'lyapti. Keyingisida to'g'rilaymiz ham. Biz boshqa qatorga tushib oldimmi? Ketyapmiz. Sal tezroq sekinroq yurar ekan mashina. To'g'ri drift qilsa tushaygan. Turbo. Bu o'yinda ikkinchi qismi chiqsammi chiqmasammi yozib ketinglar. Hozir video qisqa bo'lib qolishi mumkin, chunki ataga endi 3 minut qancha ham o'tib. Keyingi qismlarda 7 minut 8 minut qilib qo'yamiz. Uzoqroq bo'ladi. Hozir vaqtim ko'p emasligi uchun, vaqtim kamligi uchun shu o'yinda chiqaryapman. Bu o'yinda kuchayamiz ham, vaqtning ko'pligida kuchayib. Kommentga yozsanglar bo'ldi. Bu o'yinda davomini agar sizlar kommentga yozsanglar chiqarib qo'yaraman. Hop, ko'p keltirib olamiz. Yaxshi, bizga $319 bo'ldi. Bola, sizlar bilan Bahodirjon bo'ldim. Xayr.